Alo. Va chiqyapsanmi? Boydan beri turibmiz mana. Ha, tushyapman, ne shoshilasanlar? Bo'la qol tez tez. Yaxshimisanlar? Ne unaqa qarayapsanlar? Oldindan aytib qo'y. Agar kayfga chaqirayotgan bo'lsalaring, men qaytganman. Sallaga maslahatim, salla ham yig'ishtirlaring. O'sha kayfga ishlatadigan pullaringga uyga bu narsa olib kirsalaring, ota-onang ko'ziga quvonch ko'rasanlar. Bo'ldi endi, shuncha kayf qildik. Mana mendan shox chiqdimi yoki salladan chiqdimi? Ay, gapir, chiqdimi? Xullas, salla o'zlaring yo'llaringdan ketlaring. Men o'zimni yo'limdan ketaman. Manga qara, san o'zgarmagansan. Oy, oy, sekin. O'zgargan odamga bunaqa deb bo'lmaydi. Tushundingmi? Boshni qotirmagan. Shoshganingdan ishton kiyish ham esingdan chiqarib qo'yibsan-ku. Nima? Yozuvga 5 ekan. Yag'ir. Bu sen o'ylagan narsa emas, javob. Sog'lomlashtirish, Ha? правильный питание. Senga nima kayf qilyapman? U vaqtim olsan, yarim soatim qoluvdi. San o'zing yo'llaringdan ketlaring, men o'zim yo'limdan. Falosì.